Muhterem ehli İslam, ehli iman, aziz mümin Müslümanlar. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'a hamdü sena olsun. Allah tebarek ve teala ilimini ziya etken, Kur'an'ını nur etken Rabbimizge hamdü senalar olsun. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge durudu salavat ve salamlarımız olsun. Çahar yarı basafadan Allah'ım razı olsun. İtibar verine çahar yarlarının namları hutbelerde eğitildi. Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den son Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu uluğdurlar. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu haklarda Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyas çıkıp bat günüçe Ebu Bekir'den hem yaxşı insanını görmeydi degen ekenler. Kıyas çıkıp bat günüçe Ebu Bekir'den hem yaxşı insanını görmeydi. Mumin Müslümanlı itikadı şu buluş gerek iken ki Hazreti Resulullah'dan kegin Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu ekenler. Ulzat'dan kegin Hazreti Ömer İbnül Hattab emiren müminin ekenler. Ömer'ni fakat münafık yaman köredi dediler. Hazreti Ömer'ni hürmetleri ul kişini muhabbet o kişiye muhabbet kılıçdik. Adamın iman ve nifakının ortasındaki fark iken. Uzattan ki gün Osman bin Affan'dırlar radıyallahu anhuma'dırlar. Uzattan ki gün Ali el-Murtada'dırlar muhteremezler. Bu zat-ı babarakatlarını bu derecede itibar bilen birme bir eğitimizin sebebi ahli sünne vel cema'nin itikadı şudur. Hazreti Resulullah'dan kegin törtte çihariyar elbette zikir etiledi. Aynısı hutbada, aynısı kette kette cemaatlerde, asasi sözlerde bu zatlar eğitilediler. Ahli sünne vel cema'nin ahli bid'at ve dalaletten asasi bilgileri, farklardan bittesiz şudur. Min efsus, bazı fırkalar, bazı akımlar, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu'nu tilge ameydiler. Ya ki Hazreti Ömer'ni, ya ki Osman bin Affan, ya ki Ali el-Murtada'ya bir gepler. Ya ahli sünne vel cemaatı undağ yemez. Çihar yarlar, hakdurlar, ul zat-ı babarakatlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kegin, mana şu zatlar dinimizni mahkem işlediler ve bu zatlarını devirlerde, zamanlarda ülken işler buldu. Allah bu zatlardan razı olsun. Allah tebarek ve teala şu zat-ı babarakatlar bilen kıyamette berçemizi Allah'ın bir getirilişini nasip etsin. Başka sahabelerden Allah'ım razı olsun. İbadetlerimizdeki sehvler, hatalar, kemçiliklerini Allah geçirsin. Muhterem azizler. Bugün nihayette uluğ mavzu, İslam marifet perver din deyip namlanadı. İlim hakkı da boladı. İlim hakkı da boladı. İlim dinimizdeki birinci mesele. Kay derecede birinci. Kay derecede muhum. Kay derecede zarur. Ana inşallah bunu metillerden, manalardan örgünemiz. Bizge bu metillerini yüveriyetken ulemanı Allah'ın dünyasını, ahiretini abad etkin. Muhterem cemaat, İslam dini talimatlarda ilim, marifetge yüksek itibar, karatılgelliği berçemizge malum hakikattir. Fethül Bari degen bir eser var. Bu İbn-i Hacer el-Asqalani degen bir ulu zatını şerh kitabları, İmam el-Bukhari hazretlerinin el-Cem'i as-Sahih eserlerine İbn Hacer el-Asqalani şerh yazgeldiler. Şunu Fethül Bari deydi. Asıl orijinali 12 cüzden ibaret, 12 tomdan ibaret. Bizde o şey eserden elhamdülillah var. Lekin hazır huzurizde bunu orijinal mana şu elektron varyantidan ko'ramiz. Bu bob qavluhu babul ilmi qoblal qavli vel amali deb nomlanadi. İlim söz ve amaldan oldin ilim ekanligi haqidagi bob. Söz ve amaldan oldin ilim ekanligi haqidagi bob. Bismillahirrahmanirrahim.
قال ابن المنير أراد به أن العلم شرط في صحة القول والعمل. ابن المنير aytadılar şarihlerden bittesi muhaddis zatlardan bittesi. Bundan irade etiladı ki söz bilen amelini salamet buluşu, sıhhat buluşu, doğru rava buluşu için ilim şart etiladı. Sözümüz doğru buluşu için, amelimiz doğru buluşu için ilim şart etiladı. İlim gerek olan. İlim. فَلَا يُعْتَبَرَانِ اِلَّا بِهِ Sözem, amel hem, söz hem, amel hem, meneşi ikke uyan ilim bilen itibar buladı. İlimsiz sefsete bu. İlimsiz bugün nerseler bu, bugün gelirler, asassız nerseler. Şimdi ergeşiş, taklit kılış, başka mesele. Lobi. فَهُوَ مُتَقَدِّمٌ عَلَيْهِمَا Söz bilen amelden aldın birinci ilim geledi. Şundan birinci duradigan narsa ilimdir. Braderler, adamın niyeti sağlam buluşu için, ameli doğru buluşu için, gap sözü rava buluşu için ilim gerek. Hamma gapını gapdıp gapiradı mı? Yengililerden işte iler, yenge. Hamakatlerden. Damla nikahını şarttı. Ne mesela? İçap vakubul. Razı ben kabul kıldım şu şart şu. Guvahlar gerek, mehar tayinlenedi, hutbe okuladı. E şunu özü mü şunu özü? E onda adam özü gözü nikah okusa böyle reken de deydi, ahmak. Özü gözü nikah okurmuş. Braderler, üç tane sen adam özü gözü kılalmaydı. Hakim eytedi, birincisini eytken. Adam yakşı yaman ekelliğini özü için eytelmeydi. Baha verilmeydi. İkincisini eytken. Adam özü gözü cenaze okulmaydı, okulmaydı. Bak bir iş gerek onu, insaniyet. Üçüncüsüne etken nikahını degen. Nikahını adam özü gözü kılalmaydı. Onu itibarlık, ilimlik adamlar, ya ki o şey, mütesaddi adamlar kıladı. Onu cemaat bilen buladı. Onu birbirine, ona gap yok, özü okulareken, özü okusa, bulareken, ona gapler mümkünmez o. Ana bu ilimsizlik bu, cehalet bu. İlimli tan olmasligini o'zi ahmoqlik. Li'annahu musahhihu linniyati. İlim bilen odamning niyati to'g'ri bo'ladi. İlim bilen odamning niyati to'g'ri bo'ladi. Kur'an-ı Kerim'de ilim sözü türlü konuşlarda 95 meratebe. İlim berilgenler, ilimde müstahkem bolingler sözleri 10 meratebe zikir kılınken. 95 meratebe ilim hakkıda itilgen, 10 meratebe ilim berilgen zatlar hakkıda itilgen. Bu halet insan hayatıda biliminin ne kadar ehemmiyetlik ikeni. İslam ilmi marifet dini ekenligini ispatlaydı. Menaşe tınav günü bir yaşı korsatı verdi. Rakamlar hakkında gelip getirdi. İnsaniyetke arifmetik rakamlar hesabını engleş için o şey bilgiler, kanunlarını, kaidelerini Abu Musa Al-Harizmi Hazretini sayı hareketleri o kişinin ilimge koşken, ilmi hesabge koşken, ameller hakkıda gapirtir, bir nersene tan alıp yetip gitti. Resulullah'ke ergeçken sahabeler, ulzaat'ke ergeçken tabi'inler, ulzaat'ını körgenler, yine şu ulzaat'lardan keyingi devir, şu 3-4 asırını sanıp durup, mene şu asır Müslümanlardan bütün alem kıyametgeçe karzdardıp gitti. Doğru gelir. İnsaplik adam eken. O zaman nesrani adam eken. Bütün insaniyet meşru tört zamanda törtte asırda yaşayken mumillerden, alimlerden karzdar deyip gitti. Çünkü ular Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sahabelerden ilimle evzel ekelliğini bilirdi. Zarur ekelliğini bilirdi. O zaman hem keçken, hem menestan keçken. İlim ogen, ilim ogen, ilim ogen. Azı ularına kıyan için takvasla ben bulmayayım.
Birodarlar, o'sha zamonda 8-chi, 9-chi, 10-chi asrda qilingan ishlarni hozir taqqoslab bo'lmaydi, aqlimizga ham kelmaydi u. Kim o'zini tanisa, Parvardigonni ham taniydi. Kim o'zini tanisa, Robbisini ham taniydi. Alloh taolo ilmni qiyomatgacha bandalari uchun ma'rifat manbai, haqiqatni topish uchun ikki dunyo saodatiga erish vositasi qilgan. Ana shu ilm ikkita dunyoni saodatini to'laligicha beradi. Ilmsizlik esa insoniyatning tubanlikka, halokatga olib borishini bildiradi. Ilmsizlikni birinchi bosqichi ilmni bilmaslik. Ilm degan mavzu borligini, ilm degan shunaqa bir zarur narsa bor ekanligini. Bu bir ikkinchisi. Ilm va ilm ahliga nisbatan hurmatsizlik. Ilm va ilm ahliga nisbatan hurmatsizlik. Sahvan xato bo'ldi, bizdan o'tdi. Bir olim odamga telefon qilib qoldik, nojo'ya bo'lib qoldi. U zotni ilm berayotganlarini men bilmadim. Alo, alo, assalomu alaykum, va alaykum assalom. Uzr, qora aka, men dastaydim deb qoldilar. Shu betimga bir tarsak tortganday bo'ldi. Shuni parasatim yetmabdi, shu odam darsda-ku, bu odam ilm beryapti-ku. Ey birodarlar, ilmni to'sishlik bo'lishlik harom. Ilmni to'sishlik, ilmni kesishlik bo'lishlik harom. Hatto aytibdiki ulamo, ilmga bepisand bo'lishning o'zi kufr degan. Tan olmaysanmi ilmni? Ilm ahlini tan olmaydimi? E'zozlamaydimi? Buni xatosi chetda. Insonlarni ilm olishga va shu orqali Parvardigorlarini tanishga buyuradi. Alloh taborak va taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat etadi. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Iqra' bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. O'qing ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Hazrati Jabroil alayhi salatu vassalom g'ori Hiroda Hazrati payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni bir siqqan ekanlar. Mumkin ichimizda g'ori Hironi ko'rganlar bordir. Bir ikki marta ko'rish nasib bo'lgan Jabali Savur deydi. Xokus tog'i degan bitta tog' bor. Uzr, Jabali Nur deydi. Uni yonida ekan, uzr. O'sha Jabalun Nurni tepparog'ida bir hozirgi kunda bir 3 soat, 4 soat bilan chiqiladimday aylanib chiqiladi. Unaqa katta baland joy emas, ammo chiqish qiyin. O'sha joyda Hiro degan tog'da insoniyat tarixida Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Qur'on nozil bo'layotgan o'sha birinchi oyatlarda payg'ambarimizni qattiq qisgan ekanlar. O'qing! O'sha xitob bilan boshlandi buyuk Qur'on. O'qing! O'qing ey Muhammad, butun borliqni yaratgan zot. Robbingizni nomi bilan o'qing. O'qing ey Muhammad, u insonga lahta qondan yaratdi. Alaq. Alaq bitta lahta qon devorishdi. Alaq deb ano qon so'radiganga aytadi. Zulukka aytadi, zulukka. Alaq deydi o'shani. Haqiqatda hozir olimlar, ulamolar uni ko'rib, tekshirib chiqsa, odam 40 kundan keyin o'sha nutfa holatidan keyin alaqa holatida bo'lar ekan, onani qornida, rahmda. Zulukka o'xshab yotar ekan inson. Insonni zulukdan yaratgan Robbingiz nomi bilan o'qing. U zamonda kim ko'rib berdi Rasulullohga uni? Kim tekshirib berdi uni? Kim o'rganib berdi? Endi bu hodisalar yaqinda o'rganildi-ku. Odamni qornida odam zuluk shaklida bo'lishini endi bildi-ku inson. Yaqinda bildi-ku.
O'qing, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Robbingiz nomi bilan o'qing, insonni alaqdan yaratgan Robbingiz nomi bilan o'qing. O'qing, Robbingiz esa karamlikdir. U insonga qalam bilan yozishni ham o'rgatdi. U insonga bilmagan narsalarni bildirdi. Har bir ish mukammal, mustahkam va chiroyli bo'lishi uchun ixlos, ilm, amal birlashishi shart. Ilm, ixlos, ilm, amal birlashishi shart. Fariddin Attor hazratlari aytadilar: "Ilohiyotda avval ixlos, keyin ilm turadi", dedilar. Ilm ahli bo'lish yuksak sharafdir. Chunki Alloh tabarak va taolo ilm egalarini dunyo va oxiratda baland darajaga ko'targan. Ilmli bo'lish sharaf. Alloh tabarak va taolo ilm ahlini darajatini yuqori ekanligini aytgan, kalomida aytgan. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ Allah sizlerden iman keltirgen ve ilim ata etilgen zatlarını belen derece mertebelerge kotarur. Sizlerden iman keltirgen ve ilim ata etilgen zatlarını belen derecatlarge kotarur. Müslümanların içindeki ilim ahlini yukarı derecede ekerliğini Allah tebarek ve teala ayeti de etti. Gördük o, bütün insaniyet gördü. Rabbimizni inkar etip maymundan payda olganmiz degan e'tiqodni tarqatayotgan devlet İmam al-Buxoriyni tan olishga mecbur bo'ldi. Başka yo'li qolmadi. Hurmat qilishga majbur bo'ldi. Buzib tashlanmadi. Abu Isa at-Tirmiziyni yo'qotilmadi. Al-Hakim at-Tirmiziyni yo'qotilmadi. Alloh tabaraka va taolo ularning darajasini ko'tarib qo'ygan. Hech kim yo'qotilmaydi buni. Xudo tabaraka va taolo ularni ulug' qilib qo'ygan, ilm bilan ulug' qilib qo'ygan. Alloh qilayotgan barcha yaxshi va yomon amallaringizdan xabardordir. Dar haqiqat sazovor joyishki diqqatga sazovor joyishki dinimizda ilmni diniy va dunyoviyga ajratilmaydi. Modomiki insonning dunyosi va yoki oxiratga foydali bilimlar bo'lsa, ularni hammasi maqtaladi. Neki insonga foyda bo'lsa, mayli uni iqtisodigami, mayli uni ijtimoiy hayotigami, mayli uni tibbiyot tomonigami foyda bo'lsa, shuni dinimiz maqtagan, kerak degan, o'qing degan, o'rganing degan, savob degan. Faqat sehr kabi insoniyatga zarar yetkazadigan, odamlarni halokatga olib boradigan bilimlar bo'lmasligi kerak. Ajratilgan haqiqatda zararlik ilmlarni o'rganishdan qaytarilgan zararlik ilmlarning boshi sehr hisoblanadi. Endi katta jamoatning ichida balki bu gaplarni gapirish qalay bo'lar ekan, lekin aytib qo'ymasak bo'lmaydi. Kanzul Husayn degan bir sehr kitobi bor. Shuni Eronga borib ko'tarib ketdi falon pulga. Qancha bir katta pulga olib kelibdi, shuni olib kelib bizga avaylab asrab, endi shuni nima ekan deb men ham qiziqib ochib ko'rsam, hali ahvol nima qilib ko'tarib yursan buni? Shu sehr ilmini o'rganmoqchiman. Endi ahmoq bo'lsan endi. Endi ahmoq bo'lsang shunchalik bo'larsan. Bundan boshqacha ahmoq bo'lolmaysan. Birodarlar, shuncha ilm, tabobat ilmi, din ilmi, qancha ilmlar bor. Shuncha ilmlar topib shuni topib ketdi endi bu. Shuni o'rganaman. Birodarlar, bitta narsadan ogohlantiraylik. Sehr man etilgan narsa. Sehr dinimizda kufr yoki shirk deb qaraladigan narsa.
sehrga yon bosgan odamlarni ham kofir deb hukm qilingan. Hatto shunaqa gaplar bor. Falonchi sehrgar ekanmi, uylari qaytdi desa, ikkinchisi ko'rsatib olsa, falon uyda turadilar, falon mahallada, falon ko'chada, falon uyda istiqomat qiladilar degan odam to'rt mazhabda kofir degan. To'rt mazhabda kofir degan. Va sehrgar ham musulmon degan odamni ham kofir degan. Va birodarlar, sehr bo'lmagun eng yomon narsasini eshitding uni, eng yomon tomoni. Sehr bilan shug'ullangan, sehr bilan shug'ullangan dunyosini aniq kuydiradi. Oxirat haqida Allohning o'zi bilguvchidir. Dinimizni uni kofir degan, mushrik degan o'shanga yarashasin kuydirishi. Sehrgar, sehr ilmi bilan shug'ullanish natijasida jin ajinalar shunaqa g'alati narsalar bilan muomalaga kiradi endi u. Muomalaga kirgandan keyin u o'sha odamga yetadigan oddiy ajal bilan o'lanmaydi. Juda ham xorlik bilan, juda ham bir azob bilan o'ladi. Hamma narsaning hisob-kitobi bor, birodarlar. Dunyoda bir ish bilan shug'ullangan odamni albatta hisob-kitob qilinadi. Ya sehr bilan shug'ullanar ekan u, birovni uyini vayron qilar ekan u, odamlarni o'rtasini innamak, yo'q. Muhtaram azizlar, bunga aralashganning oxiri voy. To'g'ri ilmlarni o'qiylik, keraklik ilmlarni o'qiylik, zarur ilmlarni o'qiylik. Unaqa sehr, pehr, unaqa narsalar o'qilmaydi yoki yondashilmaydi. Abu Hamid G'azoliy hazrat o'zlarini ilmiy asarlarda doim takrorlab boradilar. Foydasiz ilmdan panoh so'rab boshlaydilar ilmni. Allohim, befoyda bo'lgan ilmdan o'zing asragin deb boshlaydilar. Biz ham shuni duo qilishimiz kerak. Befoyda ilmdan o'zing asragin. Hadisi shariflarda biror ilm sohasiga urg'u berilgan bo'lsa, alohida ajratib ko'rsatilgan. Masalan, diniy bilimlar sohibi bo'lishning fazilatlari haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shundoq deydilar. Bismillahir rohmanir rohim. Man yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fid-din. Alloh taborak va taolo kimga yaxshilikni iroda etsa, uni dinni tushunadigan qilib qo'yadi. Alloh taborak va taolo bir insonga yaxshilikni iroda etgan bo'lsa, dinni tushunadigan qilib qo'yadi. Yana bir hadislarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shundoq deydilar. Bismillahirrohmanirrohim. Al-ulama'u warathatul anbiya'i fa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman fa innama warathul ilma. Olimlar payg'ambarlarning merosxo'rlaridirlar. Ulamolar, olimlar payg'ambarlarning merosxo'rlaridirlar. Ular payg'ambarlardan dinor, tillo, kumush meros olmaganlar. Ular payg'ambarlardan ilm olganlar degan hadislarni keltirganlar. Olimmi, nimasi olim? Olim payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan qolgan ilmlarga, ma'lumotlarga egalik qilishi bilan olim u. O'shani Xudo o'shanga buyurgan, o'shanga iroda etgan, u uni tushunadi, qila oladi. Shuni Alloh taborak va taolo buyurgan endi. Bu ham yaxshi ish ekan. Nuqul domlalardan shikoyat bo'ladi. Birortasi bir bolasini yetaklab chiqib, mana bolam ilm oldi, qoraga tahsil, mana diplomida birortasi chiqqani yo'q hali. Shikoyat bilan chiqaveradi. Qani bolaga o'qitganlar bormi? Bir madrasaga olib bordinglarmi qo'lidan ushlab yetaklab? Bolam ilm o'qisin, hadis o'qisin, Qur'on o'qisin, e'tiqod o'qisin, mana diplomlik bo'lsin. Bormi shunaqasi? Yo'q, unaqasi yo'q. Shikoyat qiladigani bor. Ani damla, andaq bu damla, mandaq bu, mandaq, mandaq, shunaqa gaplar. Qadimda ota-bobolarimiz ilmni bir butun deb bilganlaridan ularning ichidan Abu Rayhon al-Bayruniy. Voy, o al-Bayruniy. Saydana degan bir asarlari bor, Saydana. Giyolarning xususiyati haqida gapiradilar. Abu Rayhon al-Bayruniy al-Hind degan asarlari bor.
shunaqa narsalar haqida gap hayron qolasiz. Ana uchariklik kapcha shunga o'xshagan narsalarni yonilg'ilar haqida gapiradi. Irrigatsiya, sug'orish, meliorasiya yerni tarkibi, insoniyatni ahvoli o'shalarni tili, odati, urfi, ularni ajoyibot tomonlari, yomon tomon hammasini tushuntiradi. Abu Rayhon al-Bayruni, ular ajratmagan mana u din, mana u dunyo deb o'qavurgan, ilm olavurgan Abu Rayhon al-Bayruni bo'lgan. Ahmad al-Farg'oni. Ahmad al-Farg'oniyni Nilda hozir o'sha apparatlari hozir ham turibdi, hozir ham ishlaydi. Nilda miqyosin Nil degan apparatni qo'yganlar Nilni bo'yiga. Hozir ham ishlaydi. 1100 yildan beri ishlaydi. Aniq o'lchab beradi. Nilda qancha suv bor, qancha suv kutiladi, qancha kelishi mumkin. Ahmad al-Farg'oni. Muhammad al-Xorazmiy, hozir aytib o'tdik. Al-Farobi. Abu Nasr al-Farobi, birodarlar. Abu Nasr al-Farobi 200 ga yaqin tilni bilgan ekanlar. 200 ga yaqin tilni bilar ekanlar. Tilni bilganlarda ham Ibroniy, Saryoniy degan qadim tillarni ham bilar ekanlar. Bu odam ulug' daho, hakim hisoblanadi. Hamma asarlar bo'yicha, hamma sohalar bo'yicha bu daho bu odam Abu Nasr al-Farobi bu odamni muallimi soniy deydi. Ikkinchi ustoz deydi. Muallimi avval Aflotunni aytgan, Plutoniyni aytgan, ikkinchi ustoz insoniyatni ustozi Al-Farobiy degan. Al-Farobiyning shunaqa ishlari bor, hayron qolasiz. Mana uni sizga eshiting. Bu kishi Hazrat Shayx al-Rais bilan zamondosh bo'lgan Abu Nasr al-Farobiy. Ulamo ikki qismga bo'linar ekan. Boy ulamolar qismi, kambag'al ulamolar qismi. Xudoy tabarak va taolo fitratda ba'zi ulamolarni boy badavlat qilib yaratgan ekan. Bularning qatoriga Imom al-Buxoriy ham kiradilar, boylar qatoriga. Ash-Shayx ar-Rais ibn Sino hazratlari ham boy ulamolar qatoriga. Endi Abu Nasr al-Farobiy kambag'al ulamolar qatoriga kiradi. Bir kuni bozorda Abu Nasr al-Farobiy Hazrat ibn Sinoga Shayx ar-Raisga bir kitobni berdilar. Ibn Sino u kishini tanimayapti al-Farobiyni. U kishining yoshlari kattaroq ibn Sinodan. Shuni sizga ilindim, 20 dirham shuni oling dedilar Abu Nasr al-Farobiy. Bir kiyimlari bir holat bo'lsa kerakda endi. Haligini kiyinishiga qarab turib ibn Sino kerakmas kitobingiz dedi. Shu bilan 5 dirhammi 10 dirhammi sadaqa qilgan bo'ldi. Yo, menga sadaqang kerak emas, birodar dedi. Siz shu kitobni olib o'qing dedi. Ket, kitobing ham kerak emas, o'zing ham kerak emas deb 50 dirham berdi. 50 dirhamni ichidan yana 10 dirhamni olib, 20 dirham olib, 30 dirhamlarni o'zlariga qaytarib berib, "Sen mana shu kitobni o'qigin, birodar" deb ketdi. Ochib ko'rsam deydilar Ibn Sino. Butun Yunon faylasoflarini, e'tiqodini, ularni dunyo qarashini bizni e'tiqodimiz bilan taqqoslab qo'ygan asarlar ekan. Ularda mana unaqa, bizda mana unaqa. Ularniki mana unaqa, bizniki mana unaqa deb hammasini solishtirib chiqqan o'zlari tan olib aytadilar. Men 40 marta o'qigan edim Yunon falsafasini, tushunmagan edim. Abu Nasr al-Farobiyni asarlaridan keyin men buni tushuna boshladim deydilar. Birodarlar, Abu Nasr al-Farobiy deganlari Ibn Sinoni ham lol qoldirgan. Shunaqa katta daholar. Bular qattan bular. Ibn Sino, Ash-Shayx ar-Rais. Ibn Sino. Tabobat borasida bu odamni butun dunyo tan olganu, lekin aslida bu odamni asosiy ishi tabobat emas. Ibn Sinoni tafsirga oid bo'lgan asarlar hozirgi kunda Londonda saqlanadi. Ibn Sinoni tafsirlari bor. Ibn Sinoni e'tiqodga oid bo'lgan kitoblari bor. Musiqaga oid bo'lgan kitoblari bor. Falakiyotga oid bo'lgan kitoblari bor. Jugrafiyaga oid bo'lgan kitoblari bor. Bu odam o'sha mashhur asarlardan eshiting. Qanaqa yozilgan? Tib qonunlari.
Buni kimligini tushunish uchun ozgina asardan o'qishimiz kerak. Mana eshiting. Ibn Sino kim? Al-Qonunu fit-tib. Tib qonunlari kitobidan, originalidan shunday o'qiymiz, boshidagi qismida. Ibn Sino kim? Al-Muqaddima. So'z boshi. Alhamdulillahi hamdan yastahiqqu bi'ulwi sha'nihi. Allohga hamd bo'lsin. Allohning baland ulug' sha'ni miqdorida hamd va sanolar bo'lsin. Va subuh va ihsanihi Alloh taborak va taoloning yaxshiliklari adadida hamd va sanolar bo'lsin. Va salatu ala sayidina Muhammadin nabiy va ala alihi va salamuhu. Hazreti Peygamberimizga so'ngra durud salovat va salomlarimiz bo'lsin. Ibn Sino'ni tib qonunlarining yozilishining sababi. Va ba'd so'ngra faqat iltimosa minni ba'd xulus ixvoni ba'zi birodarlarim mendan iltimos qildilarki va men yelzamuni is'afahu bima yismahu bihi va sa'ya an asnifa fi tibbi كتابا مشتملا على قوانينه كليته والجزئيه اشتمالا يجمع الى الشرح والاختصار والى ايفاء الاكثر حقه من البيان والايجاز بعض برادرلارم خالص برادرلارم مندن التماس قلشتكي ularga yordam berishimni ular mendan tibni ichiga olgan tabobatni ichiga olgan uning qonuniyatlarini umumiy qonuniyatlarini va juz'iy qonuniyatlarini qamrab olgan sharhga muhtoj emas bir asarni yozib berishni iltimos qilishdi va bundan men asarni yozdim. Birodarlar, Ibn Sinoga shogirdlari iltimos qilishgan ekan, bir tib haqida asar yozib bering. Shu asarni yozib bergan ekanlar, butun olam shu asarga sig'inadi. Bu gapim mubolag'a emas. Butun dunyo shu asarga topinadi. Shu asar bilan o'lchaydi. Bu qattan bu. Qanaqa qilgan bular buni? Va Ulug'bek kabi qomusiy olimlar yetishib chiqqan. Mana qattan chiqqan olimlar. Qanaqa yuzaga kelib qolgan bular? Nima uchun bular dunyoda ustun? Ular ham diniy, ham dunyoviy ilmlarda peshqadam ustoz bo'lganlar. Bitta qiziq ish bor ekanki, hakimlar aytadi. Qayerda din ilmi, qayerda dil ilmi aniq o'rganilsa va o'rgatilsa, o'sha joyda boshqa ilmlar ham shu darajada rivojlanaver degan bitta qoida bor ekan. Ya'ni dinni o'rganuvchi olimlar o'zlarini yo'llarida, uslublarida to'g'ri ketayotgan bo'lsalar ilmda, qolgan ilmlar ham to'g'ri ketar ekan. Agar shu tomoni yaxshi bo'lmasa, u yog'i ham yaxshi bo'lmas ekan. Shunaqa hakimlarning gapi bor. Mana, hammasi bir zamonda yashagan. Abu Nasr al-Farobiy ham, Ibn Sino ham, Abu Rayhon sal keyinroq İmam Al-Buhari, Abu İsa At-Tirmizi, İmam Muslim, qanaqa bular, hammasi bir zamonda yashaydi. Birodarlar, hali gap ekan. Qaysi joyda ahli ilm o'zini yo'lida to'g'ri ketayotgan bo'lsa, qolgan ilmlarda ham qolgan insoniyat to'g'ri ketayotgan bo'lar ekan. Ana hikmat. Qadimda ota-bobo, bugungi kunda jamiyatimizga zarur bo'lgan turli soha mutaxassislarini tayyorlashimiz barchamizni zimmamizdagi farzi kifoya hisoblanadi. Mana vatanga ilmli odamlar kerak. Mutaxassislar kerak, sohani egalari kerak. Buning uchun bolalarimizni yoshligidan o'zi qiziqqan soha maqsadiga yo'naltirib, buni otini fazil deydi. Xudoy taborak va taolo bolani yoshligidan fazilat beradi. Bir narsaga qiziqadi. Ba'zilari molxonlarga qiziqadi, ba'zilari daraxtlarga qiziqadi, ba'zilari nuqul osmonga, ba'zilari texnikaga. Shuni ota-ona ilg'ash kerak ekan, shuni his qilish kerak ekan, o'sha tomonga burish kerak ekan. Voy birodarlar, bizga bolada Allohim nishona berar ekan. Nimaga qiziqishini o'zi ko'rsatar ekan bola.
Buning uchun bolalarimizni yoshligidan o'zi qiziqqan soha, maqsadlarga yo'naltirib, rejalik va tizimlik ta'lim olishga e'tibor berishimiz lozim. Ko'p biznes rejalari bor, katta-katta foydalar keltiradi u rejalar. Insoniyatga, davlatimizga, hamma jamiyatimizga foydalar keltiradi, lekin eng katta to'g'ri reja, eng katta foydali biznes bolani ilmiga tikishlikdir. Kim bolasiga pul tikayotgan bo'lsa, ilmiga pul tikayotgan bo'lsa, dunyodagi eng katta biznesmenlarni ham katta ishini qilayotgan bo'ladi. U kelajakda olim bo'ladi, sohani egasi bo'ladi. Bu katta narsa bu. Al waqtu kas-sayfi in lam taqta'hu qata'aka. Vaqt qilich kabi o'tkirdir. Agar kesmasang, seni kesadi. Bolani yoshi tez o'tib ketadi, o'g'il qizni yoshi tez o'tib ketadi, birodarlar. Darrov uni fahmlab olib, yo'lga solmasak, katta bo'lib qolsa befoyda bo'lib qoladi. Katta bo'lib qolsa befoyda bo'lib qoladi. Egvolish oson yoshligida, burish oson. Shu bolani ichidagi hissiyotini, bolani ichidagi fazilatini anglab, o'sha tomonga burishimiz kerak ekan. Farzandlarimizni zamon bilan ham nafas qilib tarbiyalash uchun ularga xorijiy tillarni ham o'rgatishimiz kerak bo'ladi. Chunki yurtimiz kundan-kunga dunyo davlatlari bilan aloqalarini kengaytirmoqda. Yoshlarimizning chet tillarini yaxshi bilishlari ilmiy, iqtisodiy jabhalarda katta imkoniyatlarni yaratadi. Xudoyo tavba qildim, shu bizni yurtimizga Allohim ulug' ne'matlarini bergan shularni qatorida tilimiz hisoblanadi. E'tibor bering-a. Mana shu o'zbek yoshlariga, shu bizni atrofimizdagi xalqlarga agar ingliz tilini o'rgatsangiz, inglizlardan yaxshi gapiradi. Rus tilini o'rgansa, rus tilini ruslardan yaxshi gapiradi. Arab tilini o'rgansa, arablardan yaxshi gapiradi. Fors tilini o'rgansa, forslardan. Shunaqa bir Alloh tabarak va taolo bizni xalqlarga, bizni odamlarga til o'rganish qobiliyatini joylashtirib qo'ygan ekan. Arablar hayron bo'lardi. Forslarni ba'zi joylariga Qur'onda tillari kelishmaydi, o'ga tortib ketadi. Bizni xalqlar aniq o'qiydi Qur'onni. Ingliz tilida ham shunaqa aniq gapiradi. Rus tilida ham shunaqa yaxshi gapiradi. Va birodarlar, bolalarga til o'rgatish kerak. Sahih hadislarda kelishcha payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalardan Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu ga Ibroniy va Suryoniy tillarini o'rganishga buyurganlar. Suryoniy, Saryoniy deb ataladi. Bu Ibroniy tillarini guruhiga kiradi. Ibroniy degani o'sha hozirgi yaqin O'rta Sharqda, demak, Falastin, xo'p, Suriya, shu davlatlarda Bani Isroil xalqini eski tili hisoblanadi. Hozir eshitishimizga qaraganda Saryoniy til qolmagan, lekin Hazrati Payg'ambarimiz Rasulullohning zamonlarida sahobalarga Ibroniyni, Saryoniyni o'rganishni buyurgan ekanlar. Tavsiya etgan ekanlar. Ushbu sahoba qisqa muddat mazkur tillarni o'rganib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shaxsiy tarjimonlarga aylandilar. Haqiqatda tarjimonlik qilganlar. Mana shu dalillar chet tillarni o'rganishga dinimizda targ'ib qilinganligini isbotlaydi. Alloh taboraka va taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ilmdan boshqa biror narsani ziyoda bo'lishini so'rang demagan. Ana eng asosiysi. Alloh taborak va taolo payg'ambarimizga ilmdan boshqa narsani ziyoda bo'lishini so'rashni aytmagan. Ilmni ziyoda bo'lishini so'ragan, shuni so'rang ey Rasululloh degan ulam butun jamiyat odamlar, mu'min musulmonlar so'rasin degan. Faqatgina ilmda ziyodalik so'rashni ta'lim bergan. Qur'oni Karimda shundoq deyiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Va qur robbi
zidni ilmen. Ayting ey Allah'ın Resulü, ayting ey müminler, Allah'ım ilmimni ziyade etkin deb sorang degan. Ziyade etkin deb sorang degan. Ko'p qilgin deb sorang degan. Demak, molni ko'pini so'rab bo'lmas ekan. Umrni ko'pini ham so'rab bo'lmas ekan. Bola chaqani ham ko'pini so'rab bo'lmas ekan. Lekin ilmni ko'pini so'rash kerak ekan. Ko'p ilm bergin, ziyoda ilm bergin. Muhtaram azizlar, so'z mana shu joyga yetganda bir narsa bilan xulosa qilamiz, shu katta mavzu edi, ancha gap bor edi. Mana shu joyda to'xtatamiz. Xulosa shuki, ilm olishga harakat qilaylik ekan. Xulosa shuki, farzandlarimizga ilm beraylik ekan. Xulosa shuki, ilm egalarini qadrlaylik ekan. U domla bo'lishi, din ilmini bilishi albatta shart emas. Boshqa ilm ahlini ham qadrlaylik ahl. Ularni hurmatlaylik. Hakimlarning shunaqa bir gapi bor. Sohibi fazilga hurmat o'sha fazilatni yetishini yo'lidir degan. Masalan, birov tabobat ilmini bilar ekan, voy shu odam tabobat olimidir deb agar hurmatlansa, o'zini farzandidan tabobat olimi chiqishi ham gumon qilinar ekan. Agar u ilm ahlini hurmatlamasa, o'zini farzandlardan bunaqa narsa chiqmasligi ham aniq bo'lib qolar ekan. Shuning uchun muhtaram azizlar, ahli ilmlarni hurmatlaylik, ularga ixlos qilaylik, farzandlarimizni o'xshatishga harakat qilaylik, o'shalarni yo'ldan borishga da'vat etaylik. Zero ilm va faqat ilmdan boshqa bizga yo'l yo'q. Imom al-Buxoriy aytadilar: insoniyatni ilm va faqat ilmdan boshqa najoti yo'qdir, deydilar. Boshqa najot yo'l yo'q. Yo o'qiymiz, najotga erishamiz, yoki o'qimaymiz, barbod bo'lamiz. Alloh asrasin. Muhtaram azizlar, ilm, ilm va yana ilm. Fursatdan foydalanib ahli ilmga Allohim sihatlik, salomatlik bersin. Ilm o'qiyotgan shaxslarga Allohim o'zi barakot bersin. Buni olish oson emas, bunga sabr kerak, bunga qanoat kerak. Ana shu qanoatini Allohim bersin shularga. Ilmlik odamlar chiqsin ichimizdan. Ibn Sinoga o'xshagan, Abu Rayhon al-Bayruniyga o'xshagan, Abu Nasr al-Farobiyga o'xshagan katta ustozlar chiqsin. O'shalar yurtimizni, elimizni, xalqimizni, mo'minimizni, musulmonimizni hidoyatga boshlasin. Allohim gunohlarimizni kechirgin, hidoyatinga boshlagin. Ilmimizni ziyoda etgin. Elimiz, xalqimiz, mo'min musulmonlarimizni Allohim ilmlariga o'zing barakotlar bergin. Yana bu mavzuga qaytajakmiz inshaalloh.